Barakalla. Yo, bu maydon sizlar uchun o'rganish, azizlar. Hech yiqildim deb xafa bo'lma. Shuning uchun qayta solyapman sizlarni. Bayt akam bekorchi bu yerga kurash qilgani yo'q. Bolalar o'rgansin deyapti. 2-3 marta yiqilib yiqitganlarga parvo qilmanglar. Maydonda boshqa yerda olishamiz. Boshqa yerda haq olishingiz kerak. Bu maydon bizga faqat тренировка. Azizlar, azizlar, bir quloq solib turingizlar. Mana shu elimizda ajoyib yigitlardan bittasi sal bemorroq. Shunga bir qo'l ochib duo qilaylik. Shu ota bolalarga, Ziyatullani o'g'liga, o'ziga bir duo qilaylik. Safimizga shular qo'shilib ketsin. Amin. Xudoya, Xudovandam, shu bemorlarni Alloh taolo sog'aytirsin, yuzi yorug' bo'lsin, sog' omon safimizga qo'shilsin. Amin. Allohu akbar. Manga. Qara, qarang, o'rta bo'shab qoldi, azizlar. O'rtadagi Juma. Juma. Ha, Shaxsimizga ham bitta tortaylikmi? Qalandingni Doston polvon g'olib keldi. Beringlar. Doston polvon. Doston polvon g'olib keldi. Qolding. Yasha Doston. Akasi ham tushdi, o'zi ham tushdi, barakalla. Kurashchilar oilaviy. Ukasi ham tushdi. Nazarbon nevaralar. Xudo bilan nima tushyapti, Fayz aka? Azizlar, quloq solib turing. Kurash yuqori nuqtasiga yetdi, og'aynilar. Maza qildikmi? Halol mehnat qo'shganlarga, pul qo'shganlarga ham ming marta rahmat. Shunday to'ylar hammasiga nasib qilsin. To'y egasiga, Sherzodjon Bayt akamning o'g'illariga ming marta rahmat. Bayt akam yuzga kirsin. Bayt akamda bitta kamchilik bor, bitta kampir topishimiz kerak. Azizlar, mana shu ikkita polvon eng yuqori polvonlarimiz shular. Davrani mana Fayziboy ko'rsatdi. Ikrom polvonni aytdim kimligini. Ikkalasiga boya nima deb e'lon qildim? Bir sarka 500 ming edi, bir sarka 1 million. Amin. Allohu akbar. Boshqa kurash qo'shma. Boshqa kurash qo'shma. 1 millionni ustiga 500 ming 50 ming Mamadali ukamizdan. 1 million 50 bo'ldi. Halol olib berasan. Halol olib berasan. Men mana shu Juma akamni sudyapti. G'irromlik yo'q. Halol olasan ekonga. Ekomimiz ham bizni elimizning bolasi. Kimdan? O'zingizdanmi? Sherzodni o'zidan yana qo'shimcha 200 ming ustiga. 1 million qancha bo'ldi? 1 million 200 ming bo'ldi. Yana ajratib pul donovchi. Ha, Juma men hammamiz qaraymiz. Hammamiz sudya shularga. Boshqa kurash qo'shma. Yo'q, oldir ularni. Bunda Qochib turinglar. Qo'y, u minib oldi-ku. Yavaling bo'lsa. Gap yo'q. Ey qandaydir polvon. Ikrom polvon, qandaydir. Ikrom polvon, qandaydir. Aylanay. Yo, ikkalaga ham ming marta rahmat. Ikkalaga ham o'zimizni polvonlar. Solimini ber. Solimini ber. Ha, rahmat. Bitta joy namozni Fayzullaga berib ber. Avval ham solimni ko'p oldi-yu. Ha. Yo'q, unday qilmanglar. Ming marta rahmat. Qara, qara, qara. Voy kino. Mana Chaqir dema. Amir Temur de. Amir Temurni bolasi bu. Meni shogirdim. Ya. Ikrom polvon. Ha. Ey Ikrom aka. Hamma Ey Ikrom aka. Ey Ikrom. Qara, mana o'rtadagi Chaqir. bolalarni ko'rak mehmonni. Alijon, Yashang. Nima deysan? Qo'l chiqarish mumkin emas. Qo'l chiqarish mumkin emas. Aka. Oyingda tursin shu. Oyingda tursin. Boshqaniki. Qorallarini kimga qalasang birovga bersang berib. Yo'q, Yoshlar tushsa bo'ladi. Qaytadi, qaytadigani. Azizlar, qanday bo'ldi kurash? Ha? Hali ham davom etsa davom etaveradi, ha? Endi kun isib ketdi. Mana shu ikki polvonni natijasini ko'ramiz. Ha? Yo boshqa Ikrom polvonga mana chiqsin boshqa polvon. Uh. Uh. Ha. Ha, borsa. Bo'ldi. Bosdi. Serkasini ham bor. Barakalla qandaydi. Alijon, Alijon. Mayli, mayli. Mayli, ber solimini buni, ber serka 200 ming. Yo'q, yo'q, fayz emas, fayz emas. Xudo berdi olib chiq. G'olibni olib chiqadi. Xudo berdi olib chiq shu bolaga. Xudo berdi olib chiq. Ber ana shu bolaga. Videoga tushirib Ahmad.